Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan 1105 motobloklarimizni обзор ini qo'yamiz. Bu motobloklarimizni har xil variantlarda bor, katta, kichkina. Manzilimiz, birinchi navbatda manzilimizni to'g'ri tushuntirib o'tsak, Toshkent Arkulo bozori. Hozir yana ko'chaga chiqib, katta, kichkinasi hammasini buni обзор ini qo'yamiz. Hozir kattasi terildi. Shuni sizlarga baton tushuntirib, narxlar bilan tushuntirib o'tamiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Akalar, ishlash jarayonlari gap bo'lishi mumkin emas. Balonlari katta balonda qo'yilgan. Sifatlari zo'r ishlangan, пониженный, повышения larda ishlaydi. Inshalariga bir tushib baho berasizlar, inshalarni. Chiqishiga bir inshalarga baho berasiz. Chunki ko'tarib chiqarish uchun полный. Kimga kerak bo'lsa, komplektatsiyalarda hamma narsalar bor. Ikki korpuslik плуг i, kattasini ikki korpuslik плуг i, hamma narsalari, frezerlari, katta frezerlar, hamma narsalari kelingan. Akalar, viloyatdan akalarimiz ham telefon qilishlari mumkin. Pastda nomerlarimizni qoldirganmiz. Buni narx navosiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi, akalar, layk, подписка ni bosib, kanalga a'zo bo'lib kelasizlar. Ko'p emas, 2200 dollar. Biz bu narsani yana ham kelasizlar, sunnat uchun, aziz obunachilar uchun kelishtirib beramiz. Akalar, sifat jihatdan, quvvat jihatdan zo'r motoblok olaman desangiz, Arkulo bozoriga bizni kuzatishda davom etib kelaverasizlar. Akalar, 2 kun oldin qo'ygan videomiz, bilasizlar, 1,5 mingta layk, 1,5 mingta komment yiqqan videomizga katta bonusdagi chegirmalar e'lon qilganmiz. Bu chegirmalarda hamma 20 tadan ortiq sovg'alar qo'yganmiz. Eng mayda sovg'amiz ham bitta ключ набор bo'ladi. Siz o'sha videoga, kanalga ko'rib, o'sha videoni laykni bosib, shu videoni kengroq tarqatib qo'ying. Chunki 1,5 mingta layk, 1,5 mingta komment bo'lgandan keyin sразу tarqalib ketadi. O'yinni 29 yanvar kuni sizlar uchun tanlaymiz sovg'alar egasini. Akalar, kimga kerak bo'lsa, kelib bemalol, xohlagan turida mavjud. Layk, подписка ni bosib, kelib xarid qiladigan joylaringiz. Bo'lmasam ketdik. Mana endi sizlarga mana kelish qo'y jarayonidamiz. Manzilimiz Toshkent shahri, Arkulo bozori, mana MSOS katta trassadan bo'yi. Arkulo bozori. Kelib mana birinchi magazin. Kelib xarid qilaverasiz. Mana ustiga telefon nomerlarini yozdirib qo'yganmiz. Xohlagan turlaringizda arendislarmi, Excaliburmi? Akalar, katta mana buni minisi yonida olib kelib qo'ying. Minisi, mana bunisi ham yetib kelgan. Xohlasangiz, buni sizlarga aziz obunachilar uchun ko'p qimmatiga qilmaymiz. Akalar, sunnat uchun siylab beramiz bu narsani. Aziz obunachilar uchun, layk, подписка ni bosib qo'yganlar uchun 2100 dollar. 2100 dollar. Arzonidan arzoni. Biz hozir buni qo'ysak, bemalol ko'rsa, xohlasa kattasidan, xohlasa bu kichkinasidan. Aka, nimalar deyapti bu? Nima deyapti? Nima deyapti? 5 ot kuchidan tortib, 5 ot kuchidan tortib, 150 ot kuchigacha traktorlarimiz bor. Bemalol layk, подписка ni bosib qo'yadigan joylaringiz. Jonlaringiz sog' bo'lsa, xalqim, bizni kuzatishda davom eting. Arkulo bozori. Kanalga a'zo bo'lib qo'yishni unutmang. Laykni bosib qo'yamiz. Xo'jayin.